Kumak ama narsı joydu. Uşa moşine lekin çıkardı endi soydu. Tanirovka tortilgen koin otte oynalı. Kartomonge soçadı nurle yenge farali. Buferli çıkazadı toza hudu stüdyadı. Moşinane yokadı tükmen fazla kemedi. Aquaprint zavulu sanat asarıdı. Katke karama sinan çündi sende. Hey, tabriklimiz geldi oşa kurim. Çünkü sen bilan bugün zor TV'de hafta tüm. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Zo'r TV va hafta tuning. Hurmatli, ikkita oyolidan ko'ra ko'proq to'rtta oyolini xush ko'radiganlar. Bu ko'rsatuv sizlar uchun. Ma'lumingizlar bor. O'tgan efirlarda biz Toshkent City'de hafta ko'rgazmada olib borgandik. Bugün ana o'sha chempionatni ikkinchi turi. Hurmatli tomoshabinlar, bizdan uzoq ketmaysizlar, chunki bugun juda ham baland va shovqinli efir bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana shu videoga 2 marta kalla qo'yib yuboringlar, like bo'ladi, ko'pchilik ko'radi. Hammaga rahmat. Boshladik. Прощение к родному городу. По такому поводу мучу воду в омуте underground rap. Hurmatli obuna, uzra obrazdan chiqib ketamiz. Assalomu alaykum Ibrohim aka, qalaysiz? Yaxshi. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r, zo'r, sizda ham. Zo'r. Bugun nechta mashina qatnashadi chempionatga? Bugun 27 ta mashina. Bugun natijalar qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz? O'zingiz tomonidan yoki boshqa kim kuchli o'zi umuman olganda? Buni aytish mumkin emas, endi kim kuchli? Endi datchik ko'rsatadi-da kim kuchli. Qay darajada? Men bu sizdagi 7 ta mashinalardan bittasi yutadimi, yutmaydimi deb o'ylaysiz o'zingiz? Yutsa yaxshi bo'lardi. Yutsa yaxshi bo'lardi. Aka charchamang, omadingizni bersin. Bugun ham o'zingiz yana studiyasiz. Ha, to'g'ri. Mana bugun studiya, bugun front, til hamda bas reys degan kategoriyasi bor. U qanaqa kategoriyalar ular? U kategoriya sistemani qanaqa biladigan odam. Допустим, sistemasi 150 dB bo'lsa, u 145 ushlash kerak. Undan ko'tarish kerak emas. То есть мастерство знания системы deyishadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Bu juda ham qiziq bo'lsa kerak. Hali bo'lmasam uzoq ketmaysizlar. Hozir Ibrohim akamiz nima degan bo'lsa, o'shani hozir efirda ko'ramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum hurmatli poytaxtliklar, assalomu alaykum poytaxtimiz mehmonlari. Bugun sizlar bilan yana Zo'r TV avtotuning ko'rsatuvi va bizda chempionatimizni ikkinchi turi. Bugun bizga mana shunaqangi chiroyli festivallarni o'tkazishimiz yaqindan yordam bergan Toshkent City Hilton majmuasiga o'zimizdan tashakkurlarimizni izhor etamiz hamda beminnat chiroyli yordamlarini ayamasdan bizga yaqindan ko'maklashib kelayotgan yana bir Team 7.22 Sardor akamiz boshchiligidagi bir guruh jamoalarimizga alohida tashakkurlarimizni izhor etamiz. Chunki ular shu kungacha mehr muruvvatga muhtoj bo'lgan yosh yigit qizlarimiz uchun chiroyli xayriya ihsonlar bilan hattoki bugun ham mana shu festivalimizga tashrif buyurishdi. Ularga alohida rahmat va efirni kuzatishda davom eting. We'll be right back.
Чемпионатымызды бүгінгі екінші турды, алдыңғы турдан башқачарақ, яғни бүгін бас рейс деп номланады. Bu turda 3 etapta bahs boylanadi. 130 dB, 140 dB hamda 150 dB bo'yicha bahs olib boriladi. Ma'lum bir dB'dan oshidan ketish kerak emas, kamayib ham ketish kerak emas. Mana shuni bugun bizni bosh hakamlarimiz Ibrohim akamiz va albatta yonlarida yordamchi hakam Adras akalarimiz baholab borishadi. Va bizda birinchi ishtirokchimiz, marhamat, ularni davramizga mashinalari bilan chollab qolamiz. Matiz avtomobili, Yusupov Asadbek Matiz avtomobili. 2, 1, go! Biz 27, 130 geç kalmadılar. Merhamet King istiyorsunuz. Azimov Sardor. Damas avtomobili. 4, 3, 2, 1. Vay. Hakem bitti de çok iyi vardılar. 138. Oyundan çıktılar çünkü bayağı ait bot kenarımızda 130. Sekin sekin boshlash kerak edi, lekin akamiz bitta yuqorini boshlab oldilar. Shuning uchun 138 va 81 dB bo'ldi va ularga oq yo'l tilab, keyingi ishtirokchimizga davramizga chollaymiz. Azizov Afzal, marhamat. Matiz avtomobili, Azizov Afzal, Matiz avtomobili. 127, 130. Yomon emas. 130 va 14 dB. Endi 14 qay darajada hisoblanadi? Bu narsalarni hakemlerimiz o'zlari baholab borishyapti. Yomon emas, yomon emas. Elshot Spark avtomobili egasi, marhamat. Elshot. 3, 2, 1, boshladik. Bo'ldi, o'yindan chiqdilar. Stop, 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 stop. Bo'ldi, bo'ldi. Va biz davom etamiz keyingi ishtirokchimiz. Karimov Hayot. Karimov Hayot. Yana ozgina. Bo'ldi, stop. Olimjonov Anvar. Spark. Yo, ko'payib ketadi. Rahmat, hop, hozir 10 minut tanaffus e'lon qilamiz. Xudo xolisi keyin yana uchrashamiz. Rahmat. Assalomu alaykum akaxon, yaxshimisiz, tuzumsiz? Voy bo, nimalar qitajadingiz bu? Orqani ko'rishga qiynalmaysizmi? Yo'q, yo'q, biz to'y qilishga mo'ljallaganmiz o'zi. Bayram, tug'ilgan kunlar o'tishga mo'ljallagan. Ha, yo'g'i? Yaxshi, o'zi necha pulga chiqasan to'yga? Har xil o'kiga chiqasiz. Xo'p bo'ladi. Siz menimcha o'tgan efirda qatnashmagansiz, birinchi turda. Yo'q, qatnashmaganmiz. Sabab? Bu safar xudo xolisi qatnashamiz. Bizani kategoriya yo'nalishimiz oldingi safar bo'lmagan. Bu safar bizani yo'nalishimiz bo'ladi. To'y bob kalonkalaringiz bitta eshitsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Qo'y beringchi. Xo'p, o'rtoqlar, bizda yana bir eksperiment. Devoshka, vy gotovy? Da. Tochno gotovy? Da. Ne boyitesiz? Net. Are you ready? Are you ready? Anyq ready? Tochno ready? Da. Ready, ready? Da, da. Ready, ready, ready. Ey, xudo o'zing sabr ber. Qani, ketdik. Hop, bas reis 140 dB kategoriyasida yo'nalishni boshlaymiz. Hozirgi ishtirokchimiz Zoirov Zohid Hamkor Sound jamoasidan. Zohidjon, tayyormi? Ketdi. 4, 3, 2, 1. Bu kategoriyada 140 dB ishlash kerak. 140 dan oshish kerak emas. 30 soniya mobaynida. Ko'p, ko'p, Zohid, ko'p.
Hali vaqt bor. Bo'ladi, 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 qo'shish kerak emas, bo'ladi. 139 bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Ha. 140-44. Eshaboyev Ibodillo, Spark Premier Audio jamoasidan. 4 3 2 1. 140 litrga yaqin ushlash kerak. Qo'shingiz bo'ladi azgina. 15 soniya o'tdi. Qo'shing, qo'shing. Qo'shing, 140 bor qoldi. Yo'q, 127-37. Qaraboyev Abduvali, Tuning by Ibrahimov jamoasidan. Xo'p, aka, qonun qoidada xabaringiz bor, to'g'rimi? 140 dB bas reys kategoriyasida qatnashyapsiz. Ha, 4 3 2 1. Ko'payib ketyapti. Qanday soniya o'tdi? Ozgina qo'ysa bo'ladi. Abdumalika qo'ysa bo'ladi ozgina. 28. Qo'shing, qo'shing. 137-64. Keyingi ishtirokchi Egamberdiy Foybek, Hamkarsam jamoasidan. Ketdi. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Yaz berish shart emas. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Qo'shsin bo'ladi. Ko'payib ketmasin. Qo'shur, qo'shur. Yana azgina chuchu. Yana qo'shur, qo'shur, vaqt tugayapti. Qo'sh. 27 sekund. Qo'sh, qo'sh. Hop, keyingi ishtirokchi Obidov Abdumomin, Chevrolet Spark. 4, 3, 2, 1. Bo'ladi, 129-55. Keyingi ishtirokchimiz Tolibjonov Suhrob, Cobalt 444 nomerli. Tayyor. Tayyor. Na Suhrob, Cobalt. Ketdi. 5, 4, 3, 2, 1. 140 dB ushlash kerak. Qo'ysa bo'ladi. Shoshmasdan, hali vaqt bor, 15 soniya o'tdi. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Sekin, shoshmasdan qo'shish kerak. Qo'shing, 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 qo'shing. Qo'shing. Mana bo'lsa muzikalni trek parod qildi. Mana bitta narsa e'tibor berasizlar, muzikani ham to'g'ri tanlash kerak. 135-56. Oka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanaqasiz? Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r, a'lo darajada. A'lo darajada. O'tgan efirda, o'tgan chempionatning birinchi turida o'zingiz boshlab beruvdingiz. Ha, xudo xolasi. Bugun qanaqa natijaga erishaman deb o'ylaysiz? Endi bilmadim. Raqiblar ham, endi raqib deya olmayman. O'zimizdan hamkasblar hammasi juda kuchli proyektlar qilingan. Endi xudo xolasi imkon darajasida harakat qilamiz. Finalgacha ham yetib borasiz. Xudo xolasi. Xudo xolasi. Xo'p bo'ladi. Nasib bo'lsa. Okay, endi bu mashinaga ham avtozvuk ham tuninglar qilgan ekansiz. Ha, ha. Zo'r, yomon emas. Motorda ham azgina ishlar qilingan. Motorda nimalar qilgansiz? Xo'p.
Demek birinci plastik qilingan stage 2. Demek pauk deyiladi. Şuna qo'yilgan, keyin pedal commander qo'yilgan, primatok banka qo'yilgan ve demek filtr o'zgartirilgan, nulovoy filtr qo'yilgan. Oho, demek hozir o'zini ot kuchidan ham oshgan demek. Qanchaga oshgan? Ot kuchiga nisbatan emas, demek o'zi standart bu 100 km'ga 14 sekunda chiqsa, hozir 11,5 sekunda chiqadi. Yomon emas. Aka bo'lmasa omadingizni bersam, finalda yana ko'rishamiz deb o'ylayman. Rahmat. Xo'p, charchamang. Sog' bo'ling. Biz esa davom etamiz. Qodirov Shuhrat Ibragimov, Cobalt mashinasi. Bay Ibragimov jamoasidan. Tayyormisiz aka? Ketdi. Muzikaga e'tibor bering, aka muzikaga. Eminda sabufer bas berganligi to'g'rilash kerak. 10 sekund bor. Qo'ching, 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 vaqt ham qoldi. Qo'ching. Davay, davay, 140 qacha bor. Qo'ching. Yo'q, 120-180. Kam, aka, juda ham kam. Inakov Salim, Tuning by Ibragimov jamoasidan. Captiva mashinasi. Bo'ldi. 3 2 1. 140 desibel uchlash kerak. O, yomon emas. Mana aka muzikani ham zo'r tanlaganlar. Zo'r mana shu. 139 deb ishlavering. Yo, ko'payib ketadi. Ana, ana. Ibrahim aka yetdim men spetsialni. Assalomu alaykum aka Xormay, yaxshimisiz? Uzumsiz. Hamma mashinalarning ichida mana shu mashinani laboy e'tiborimizni tortdi. Nima bo'lgan bunga? Laboy davleniyni ko'tara olmagan, nasilib ketdi-da? O'zi odamlar davleniyni ko'tara olmayapti, mashinani ko'tara olmas ekan-da? Shu, shu. Oyna zavod bilan anaqa dagavr tuzib olsangiz bo'lardi. Qurbonov Mir Azam Spark mashinasi. Laboyga yana 5-6 marta sko'ch o'rash kerak. Ya bo'ldi, bo'ldi. Peribor bo'lib ketdi, 137 bo'lib ketdi. Mamadaliyev Kamron Spark mashinasi. 138-62. Keyingi ishtirokchimiz Mercedes mashinasi Artur aka. 127-27. Aka, assalomu alaykum, xormay, yaxshimisiz? O'tgan safar sizning matizingiz menimcha katta ko'rsatkichlarni olgandi. Mana shunaqa katta ko'rsatkichlarni oldi. Bugun qanaqa natija olaman deb o'ylaysiz? Ikkinchi, uchinchi. Ikkinchi yo uchinchi. Nimaga oliy o'rinni niyat qilmayapsiz? Chunki hali mashinam oxirigacha tayyorlanmagan. Podgotovkalari, hali o'zgartiriladigan narsalari bor. Ko'p narsa zakaz qilganman, hali yetib kelmagan. A, bu hali tayyor bo'lmagan holatmi? Bo'lmagan, hayo. Xo'p, bugun bo'lmasam sizga omad, charchamang. Rahmat. Xo'p, bo'ladi, sog' bo'ling. Bass race 140 dB kategoriyasida Karimov Sherzod Matiz. Bo'ladi. 138-24. Arsen aka sizni chaqiramiz. Spark mashinasi kelyapti aka. 27 sekund qoldi. Qo'ching, qo'ching, qo'ching. Yesho, yesho. 132-19. Keyingi kategoriyamiz Bass Race 150 dB bo'ladi. Ketib qolmanglar, juda ham qiziq bo'ladi. Hozir esa 10 minut tanaffus. After tuning shit. Oke, assalomu alaykum, xormang, yaxshimisiz? Kayfiyatingiz qanaqa? Eshim bo'yicha mana qalonga ko'tarib yuradigan bolalarda Lordan tanish bo'lar ekan. Sizda bormi? Bor, bor. Bor, bor. Menga kerak edi. Aloqada. Bu efirdan keyin menga aniq kerak bo'yapti. O'tgan safar sizlar qatnashmadingizlar? Yo'q, yo'q. Bizning kategoriyamiz pas edi. Ha, xo'p, bugun kategoriyalar bo'yicha qanaqa natija kutyapsiz? Aloq darajada. Aloq darajada finalgacha ham boramiz. Xudo xolasa. Ko'rsam, xursand bo'laman. Buni endi siz ham to'ylarga chiqyapsizmi bunda yo'q?
Burası özgür uçak. Bir zakaz da alalım, sosun kapatın. Ha, ben bu arka yap koymaydı mı? Hareket ki. Taklanadım. Ha, taklanadı mı bu halı? Bu yatadı, bu taklanadı. Ha, yaxşı. Bir de istiyelim bunu. Kanı? Dosmet Fazbek Spark 010 Go. Bu yapıyor o kelleki. 152 yıl dizilekin yapıyor. Bazı ki bu ikinci zamir muhlislerimiz için show sıfatı da boladı. Maksimal efekt konserti veririz o ki. Yapıyor Brizeli Kör. Jurayev Komoldin bas reis 150 desibel kategoriyasida yaxshi rezultat 139.57. Hop, bugun qaysi kategoriya bo'yicha zamir qilindi? Bas reis 130 desibel, bas reis 140 desibel, bas reis 150 desibel kategoriyasi bo'yicha zamir qildi. Hamma ishtirokchilarga rahmat deymiz. Ha, bu ortada bugünkü çempionatımız ikinci turuyam uzun nihayesine yetti. Xudo xolasa keyingi etapımız 18. sanada mana şu Tashkent City Hilton'da katta gala konsert tarzda ko'rinış beradi. Ve nihayet, iki ay deganda men oxir boshnali bo'ldim. Bu sensatsiya hech qaysi bir avtotuning ko'rsatuvini boshlovchi mashinali bo'lmagan. Mana shu yerga kelib, bugun mana Maserati mashinasini egasi bo'ldim men. Woo! Zor bu, zor. Bu maşina hakkında hazır sizlere kısaca yetediyorum bulsam. Bu maşinamız Hullas İtalya brandi. İtalya'da işler çıkarılırken. Cüdeyem. Okey böyle sizin kolu değil lan. Okey. Hiç hazır gitti, okey böyle. Az yine kolu diye. Ah tuşu. Az. Ben içeyin yakılın gelin, okey. Hatırlıyor musun? Ben, ben, ben. Dur davlatim boshingda qolsin. O'zim matizim yaxshi. Chorsu ikkita odam ketamiz. Chorsu. Chorsu ikkita odam. Yopiq holatda 146.4 desibel bo'ldi, yomon emas.